Alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli mijozlar. Navbatdagi daraxtimiz tayyor bo'ldi. Juda ham zo'r chiqdi lekin. Ko'rishingiz mumkin, mana живой tanadan qilingan, daraxt tanasidan. Balandligi 1,40 santimetr. Narxi 410 ming so'm chiqdi. Bundan tashqari yana boshqa gullarimiz ham bor. Hozir ko'rsatib o'tib ketamiz. Ikkinchi daraxtimizni ko'rinishi. Buni balandligi 1 metr ekan. Narxi 310 ming so'm ekan. Bu farqi. Bundan tashqari mana bunaqa daraxtlarimiz bor. Mana bunaqa katta daraxtlarimiz ham bor. Narxlari juda ham arzon. 450 ming so'm. Aynan mana mashinasi. Mana bular 280 mingdan sakuralar, kichkina sakuralar bular. Keyin mana bu katta sakuralarimiz ham bor. Bular 410 ming so'm. Bularimizni 550 ming so'm.